O'simliklar karantini va himoyasi agentligi Toshkent viloyat boshqarmasi tomonidan biologik kurashda feromon tutqichlarning ahamiyati mavzusida seminar tashkil etildi. Tadbirda asosiy e'tibor zararkunandalarga qarshi kurashish choralariga qaratildi. Bilamizki, qishloq xo'jaligi ekinlar maydonlarini kengaytirish va ularning hosildorligini oshirish uchun karantindagi va boshqa iqtisodiy xavfi yuqori bo'lgan zararkunandalarga alohida e'tibor qaratish lozim. Qayd etilganidek, bu borada feromonitoring usulining o'rni katta. Mazkur usul zararkunandaning tabiatdagi rivojlanishini aniqlash natijasida unga qarshi biologik yoki kimyoviy usulni ishlatishning ilmiy asoslangan muddatini belgilab berib, himoya samaradorligini oshiradi. Feromon tutqichlar ma'lum zararkunanda turini sunniy xitoy yordamida o'ziga jalb qiladi. O'z vaqtida qo'yilgan feromon tutqich birinchidan kurashga ketadigan himoya tadbirlarini 2 marta qisqartirishga, undan tashqari o'z ushbu hasharotlarni zarar yetkazmasdan oldin uni paydo bo'lishini aniqlashga va kelgusida qachon biologik kurashni olib borish va qachon kimyoviy kurash olib borish muddatlarini belgilashda muhim rol o'ynaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi vaqtda dunyoda 600 ga yaqin hasharotlarning feromon tarkibi aniqlangan bo'lib, bulardan 100 ga yaqini amalda qo'llaniladi. Bundan tashqari feromon tutqichlar yordamida qachon, qayerda va nimaga qarshi pestitsid qo'llashni aniqlash mumkin. Bu esa pestitsid qo'llanishini kamida 50% ga kamaytirib, hosilning qariyb 65% ini zararkunandalardan nobud bo'lishi oldi olinadi. Surayyo Otayeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.